Xo'p, hurmatli obunachilar, barchalaringizga assalomu alaykum. Hamma qo'llab-quvvatlab turganlarga oldindan rahmat aytamiz. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turganlar juda ko'p bo'lyapti. Ko'pchilik savol yo'llayapti. 4 kun, 5 kun ketdi, bir 5 kundan beri bir dona savol. Rastamushka 15% ga ochilibdi aka. Yoki nima bo'lyapti rastamushka degan savollar juda ko'p chiqyapti menga. Şu savollarda hammasini bir o'qib chiqdim. Hammani kommentariyasini o'qidim. Yozganlarnikini o'qiyapman. Vaqtim bo'lmay qolsa bir kun yoki ertasiga javob beryapman. Hammalaringga rahmat. Savollarda bir chiroyli, bir ma'noli savollar beryapsizlar. Rahmat. Iloji boricha hamma savollarga javob berishga harakat qilaman. Endi o'zimda bor fikrim, ma'lumotim borini sizlarga albatta baham ko'raman. Yoqsa birdonidan oldindan like bosib qo'yasizlar o'rtoqlar. Mana shu videomiz trendga chiqish uchun o'z hissangizni shu Afsona TV'dagi haqiqiy obunachilarim, haqiqiy akalarim, ukalarim uchun mana shu videoni qilaman. Faqatgina like bosib qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'lgani. Yana bir narsani aytib o'tib ketaman. Rastamushka haqida hozir to'xtalib o'tamiz. Videolarimiz ko'p, videolarimizni bilyapsizlar. Nima chiqarmayapman, ya'ni tegi yozmayapman. Sababi hozirgi momentda faqatgina rasm, o'sha haligi nomer yozgan joyimda o'zini ko'rilyapti-da, qolgan joy videolar ko'rinmayapti. O'shani hisobiga men videoni montajini qilmayapman. Montaj qilyapman, faqatgina nomerini yozmayapman. Ya'ni vaqtim bo'lmayapti. Oldin polni videoda, ya'ni telefon nomerlari, mashinalar telefon nomerlarini yozardim. Ko'rgan bo'lsalaring, agar videolarni bilsalaring, hammasini yozib chiqardim. O'shaning uchun, hurmatli obunachilar, agar aka yozing yana, qo'llab-quvvatlaymiz. Mana hozir salkam 85 ming qancha ham obunachi bo'ldi. Deydi, uje hech qancha qolmadi uje. 15 mingta qoldi. Yana bu degani 1 oy degani. 1 oyda men xudo xolasa 100 mingta bo'laman. Sizlarning sharofatlaring bilan, sizlarni qo'llab-quvvatlaganlaring uchun, hurmatli obunachilar, akalar, ukalar. O'shaning uchun bir donadan like bosishga hech kimga nima deydi? Like'ga pul olmaydi. Faqatgina ana shu kanalimiz rivojlanishi uchun. Menga masalan, siz like bossangiz, mendan pul olmaydi yoki sizdan pul olmaydi. Faqatgina mana shu video tarqalishiga o'z hissangizni qo'shasiz. Shuning uchun bir donadan like bosib qo'yinglar. Biz savol javob qilamiz, xudo xolasa. Har birta savollaringizni o'qiyman, eshitaman, menga kerakli, menga ответ bo'lgan bo'lsa, o'shalarga javob albatta qaytaraman. Ya'ni kerakli savol bo'ldi, on bo'lsa. Xo'p, endi rastamushka qaytadigan bo'lsak, to'rtta mavzu bo'yicha sizlarga javob beraman. Ko'pchilik hozir Telegram kanalimda shu muammo bo'lyapti, ya'ni birinchi o'rinda rastamushka haqida ma'lumot beramiz. Ikkinchi o'rinda nimaga labo, oddiy labo qimmatu Hyundai Porter arzon. Nimaga shunaqa deb hozir bitta akamiz savol yo'lladi. O'sha bo'yicha Changyang haqida javob beramiz. Chet elda mashinani olib kirish qanaqa bo'lyapti? Rastamushkasi nech pulga tushyapti? Qancha pul bilan rastamushka ya'ni qilinadi degan savollar hammani qiynayapti. Endi mashina olaylikmi deb ko'pchilik yozyapti. Aka, olaymi yo olmaylikmi? Nima deysiz deganlar juda ham ko'p yozyapti. Shular uchun, shu akalarimiz uchun maxsus bu videomiz, albatta. Videoni ko'rishdan oldin like bosing, yana qaytarib aytaman, eslaringdan chiqmasin. Xo'p, rastamushka haqida aytadigan bo'lsak, hozirgi momentda rastamushka dolzat muammo bo'lyapti, ya'ni ko'p videolarimizda aytib o'tganman, oldingi videolarimizda ham, bu videolarimda ham aytib o'taman. Yaqinda ham uje yurtboshimiz ham chiqish qilib aytdi shu narsa haqida. GM ham ancha, ya'ni GM kompaniyasini ham ancha nima qildi, tanqid qildi, ya'ni gapirdi GM kompaniyasi haqida ham ko'rgan bo'lsalaring. Xullas shunaqa mavzular. Endi rastamushka nimaga 15% deyilib turganlar bo'lsa, u ko'pchilik yozyapti. Aka, Cobalt, Gentra'larga ta'siri bo'ladimi? Yoki yengil avtomobillarga, O'zbekistonda chiqib turgan avtomobillarga ta'siri bo'ladimi degan savollar juda ko'p kelyapti menga. Masalan, o'zimda haqiqiy obunachilarimga. Ularga albatta javob beramiz. Kommentariy orqali ham savollarga javob beryapman. Boshqa mavzu bo'yicha ham savollarga javob beryapman to'liq deb o'ylayman. Rastamushka 15% endi to'lov bor, aka. Faqatgina shu ekan, demak, mashina olib tursak bo'ladi ekanda degan akalarimiz ko'p savol yozyapti. Yo'q, hurmatli obunachilar, bir narsani aytib o'taman. Faqatgina gruzovoy avtomobillar, qanday avtomobillar deyishlaring mumkin. Gruzovoy avtomobillarga 25 tonnadan ortiq bo'lgan yuk avtomobillariga bunga furralar kiradi, 2 mosli
Mesela iki mosli cumoylar buladı, iki mosli 25 tane artı yük ötardı. Anaşlarga 15% indestolu bar halas. Qolgan avtomobillarga vas. Yana 15% deyapti elektromobillarga. Elektromobillar bilasizlar. Hozirgi momentda juda rivojlangan bo'lyapti. Ya'ni eng rivojlangan davlatlarda juda ham ko'p bo'lyapti ishlab chiqarilgan elektromobillar. Masalan, Volkswagen avtomobillarining elektromobillari chiqib kelgan. Tesla bilasizlar dunyoda yagona birinchi o'rinda turadi. Bular elektromobilni masalan chet davlatdan olib kiradigan bo'lsangiz, 15% indestolu to'lov qilasiz xolos. Bu mashina boshqa haligi inomarka yoki boshqa haligi masalan oddiy misol eski avtomobillarga tegishli emas. Adashmasam shunaqa. Men bu o'zimning shaxsiy fikrim. Ko'pchilik shaxsiy fikringizda so'raymiz, aka o'zingizning fikringizda bildiring deganlaring uchun o'z fikrimni bildiryapman. Balkim bu ma'lumot noto'g'ridir yoki balkim to'g'ridir. O'shancha aytaman, shoshilmanglar hurmatli obunachilar. Mana narxlar, lekin hozir rasa cho'qqida turibdi. Yo tushgani yo'q, yo pastlagani yo'q, yo ko'tarilgani yo'q. Orada bir oy tushdi-da, yana narx yana ko'tarildi. Ko'pchilik rastamoshga ko'tar, ochilib ketadi, lekin ochilmadi mana. Bu siz bilan bizni qo'limizda, bas albatta rastamoshkani ochib qo'yish, ochilsa narx tushadi, ochilmasa narx o'sha holatda turadi. O'shaning uchun yana Kia Carnival'larda mana bugun chiqdi. Hyundai Porter yoki Hyundai Starex Kia Carnival, ya'ni Hyundai Starex 8 va 9 o'rindiqda yuqori bo'lgan, chiqarilgan muddatidan 3 yildan oshmagan bo'lgan, ya'ni nima deyiladi? 9 o'rindiqdan va 8 o'rindiqdan yuqori bo'lsa, 12 o'rindiqli, 13 o'rindiqli, 16 o'rindiqli, 18 o'rindiqli, ya'ni avtobusga o'xshab qoladi, kak. Euro 5 standartiga to'g'ri kelidoqon darajada deyiladi sababi. Euro 5 standartiga deysa, hozir bizda nima ko'p? Turizm rivojlanyapti. Shuning uchun yangi mashinalar kirib kelyapti. Shuni hisobiga rastamoshkani ozgina pasayapti. 15% to'lov qilasiz xolos. 15%. Endi nechta pul bo'ladi? Endi mashinani o'sha tan narxiga hisoblanadi, nechta pulga olishingizdan qat'iy nazar. Masalan, bittasi menga aytayapti, aka BMW olsam, oddiy misol, inomarka mashina olib kelayotgan bo'lsam yoki Hyundai'mi, xolos inomarka avtomobil olib kelsam, aqdan deyapti. Menga paydarka qilyapti-yu. Buni tan narxi yo'q deb o'ylashlaring mumkin. Yo'q. Sizni masalan paydarka qilgan bo'lsa, u aqda amakingizmi, tog'ayizmi, katta xolangizmi farqi yo'q. Davlat o'zini, ya'ni davlat standart narxi bo'ladi baribir. Bazaviy narx hisoblanadi. Hamma yo'qda bo'ladi. Bu bitta O'zbekistonda emas. Boshqa davlatlarda ham bor bu narsa. O'shaning uchun aytaman, boshqa davlatlarda ham bor. O'zbekistonda ham o'zini kirdi chiqdi masalan, mashinalarda bojxona to'lovlari bor. Masalan, bojxonadan hamma ishlar o'sha yerda hal bo'ladi. Dokument ishlari ham, bojxonasi ham, to'lovi ham. O'shaning uchun mashinani olib kirishdan oldin olib kirib olib turib, keyin telefon qilmanglar. Mana ko'pchilik menga telefon qilyapti, aka, olib kirib oldim, endi nima bo'ladi, deyapti. Endi rastamoshkasini to'laysiz, deyapman-da men. Ko'pchilikka shuna yozyapman. Olib kirib oladi-da menga telefon qiladi, aka, mashinani olib kirdim, endi rastamoshkani qanday qilay? Qayerga boraydi? Men o'shaning uchun ko'pchilikka ma'lumot beraman. Rastamoshka hali ochilgani yo'q. Rastamoshka ochilsa, butun O'zbekiston bo'yicha YouTube tarmog'ida portlaydi bu videolar, deyman. Lekin ko'pchilik bu gapimga ishonmaydi yoki kirmaydi-da mashinani olib kelib oladi-da. Keyin endi nima qilaman? Muncha chiqyapti-yu rastamoshka deydi. O'la degan odam yo'q buning uchun. O'shancha hurmatli obunachilar, shoshilmanglar. Jijja kutinglar, mana ko'ryapmiz, xudo xolasa qani nima bo'ladi dalshi. Balkim ochilib ketar mana. Oddiy misol Hyundai Porter'lar bundan 2 yil oldin limit yaratildi. Ya'ni limit degani 6000 7000 dollarga ham, ya'ni Hyundai Porter Kia Bongo avtomobillarini sotib olganmiz. Masalan, 2012, 11, eng zo'rini 9000 yoki 10000 dollarga sotib olganmiz. Bizda shunaqa bo'lgan. Men o'zim ham masalan oddiy misol Kia Bongo avtomobilini sotib olaman deb harakat qilganman. Rossiyada 1 yil ishlaganman. Kia Bongo 1.200 liga rasa ishqbozi bo'lganman. 38 tali motorlisi, Raymond motor bo'ladi, ham katta motor bo'ladi. Bunga rasa ishqbozi bo'lganman. Lekin men uje 2019 da kirib kelyapman. 2019 oxirida kirib kelyapman. Narx ko'tarilib ketyapti. Ya'ni men sotib ola olmayapman mashinani. Sababi limit tugadi-da shuni hisobiga. Hozirgi momentda mashina olib kelishdi o'zi ham muammo, sababi konteynerda o'zi yo'q. Ya'ni Xitoydan kelitsa, masalan, Koreyadan, Xitoydan keladigan bo'lsa, albatta konteyner orqali keladi. Konteynerda yuklab kelishdi o'zi polon pul bo'lib ketib qolyapti. O'shaning uchun masalan ko'pchilik eski mashinalarni olib kelaman dedi.
eski maşinalar mesela oddiy misol gazel avtomobilini Rossiyadan olib kelaman desangiz, mesela oddiy misol Rossiyada gazellar 2000, 2500, 3000 dollarda robotchilari. Mesela o'zim ham minganman gazellar. O'shanaqa avtomobilni olib kiraman deganlarga maslahatim, olib kelmanglar. Bekka olib kelib mana shuncha rastamoshga to'lamasdan undan shu yerga sotib, shu yerdan ham 4000, 5000 dollarga, ya'ni gazel topsangiz bo'ladi. Oddiy misol, mana Farg'ona mashina bozoridan 5000, 5500 dollarga gazel ko'rsatdim. Gazellar bor. Faqatgina chiqmayapti. Hozir uji bo'ldi, uji martga o'tganimizdan keyin ish boshlanadi hamma avtomobillarga. Qanaqa avtomobillar sotilishi mumkin? Yengil avtomobillar sotilishi mumkin. Sababi ko'pchilik Rossiyaga ketadi. İş petida Rossiyaga borib, ishlab, qaytib kelib, mashinani yana yangi mashina olaveradi. O'shaning uchun furaga, fura avtomobillarga 15% endos to'lovi Euro 6. Bilasizlar, Euro 6 standartiga to'g'ri keladigan fura avtomobillari 2015 yildan yuqori bo'lgan. Bu narsa o'zi bor edi, oldin bor edi. Endi bunga yangilik qilib kiritib, nimasini yilini cho'zib qo'ydi. Masalan, sprinter avtomobillari chiqyapti, Yevropa davlatidan keladi. Euro 5 standartiga to'g'ri keladi. 11 o'rindiqli, 12 o'rindiqli va undan ortiq bo'lgan o'rindiqlilari, ya'ni passajirli avtomobillar haqida aytaman, gurzovoy haqida bas bu narsa. Gurzovoylar haqida rastamoshka ochildi degan ma'lumot hali men eshitganim yo'q to'g'risi. O'shaning uchun, hurmatli obunachilar, shoshilmanglar. Chet davlatdan mashina olib kelishga shoshilmanglar. Qachonki rasman tasdiqlansa, bu ma'lumotlarga hamma rasman e'lon qilingan bo'lsa, o'shanda shu narsani qilishingiz mumkin. Mana oddiy misol, yaqinda muammo bo'lib ketdi, ya'ni juda dolzot muammo bo'ldi, hamma YouTube'da hamma e'lon qilib o'tdi. Mashinani masalan sotib olsangiz, oldin masalan yo'l haqqi, to'lasiz balovatlar ko'p narsaga olinardi. Masalan, oddiy mashina Nexia'ni olib o'tadigan bo'lsangiz, Nexia'ni o'zingiz nomingizga o'tadigan bo'lsangiz, deydi 4 millionga yaqin pul ketardi. Hozir men bitta 100 million so'm, 100 million deyman, 1 million so'm atrofida pul ketadi o'tkazdirish, o'tkazdirish bilan, nomer taqishingiz bilan 1.5 million atrofida borsa kerak. Sabab, men hali o'tkazmaganman. Men shunaqa deb o'ylayman. Shuncha 1 million ketdi deylik, 1 million pul ketdi. Bu degan 3 millionga yutyapmiz mana. 3 million so'mga yutilyapti. O'shaning uchun ozgina sabr qilaylik. Ko'raylik, bir oy kutaylikchi qanaqa ma'lumot bo'ladi. Qanaqa narsa bo'ladi, qanaqa yangiliklar bo'ladi. Rasman qaysilarga ruxsat berildi? Shular haqida keyin to'liqroq ma'lumot beramiz. Furalar haqida ma'lumot berganman, Euro 5 standartiga to'g'ri keladi qon. Fura avtomobillarini 2015 yildan yuqori bo'lgan barcha turdagi, ya'ni Euro 5 standartiga, Euro 6 standartiga to'g'ri keladiganlarga hammasiga ruxsat bergan. Bu haqida sizlarga to'liq ma'lumot berganman. Kimga qiziq bo'lsa, albatta, kimga shunaqa ma'lumotlar kerak bo'lsa, xullas shunaqa hamma-hammasini eshitishlaringizni so'rab qolaman, o'rtoqlar. Yolg'on ma'lumotlarga ishonmanglar. Chet eldan mashina olib kelib, rastamoshkani kutib qolib ketmanglar deyman. Elektromobil olib kelinglar. Endi uje rivojlanyapti. Masalan, elektromobil yaxshi baribir. Men ham pulim ko'p bo'lsa, albatta elektromobil olib o'taman. Endi yangi baribir elektromobillar yangilariga 15% endi to'lov bo'ladi, adashmasam shunaqa. Endi yangisiga baribir yangi mashina mingan yaxshi. Endi pulingizga yarashasini olasiz, masalan, meni ham pulim juda ko'p bas. Lekin o'zimga yarasha mana shu 2013 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobilim bor. Mana shu avtomobil 12.5 ming dollarga chiqqan 2012 yilda, 13 yilda. Mana o'shandan beri yuraman, minib yuraman, 150 ming yurgan. Hozirgi momentda 150 ming yurgan. O'shaning uchun hurmatli obunachilar, shoshilishlaringni so'ramayman. Albatta, kutishlaringni so'rayman. Ko'raylik, bir oyda qancha, bir oy bo'lsin, bir oy o'tsin. O'zi yangiliklar bilib qoladi. Mana buni o'tkazibdi, mana bu mashina kelibdi. Bunga shuncha ma'lumot ketibdi, shunga muncha ketibdi deb o'zi videoda to'liq-to'liq ma'lumotlar berib o'tadi. U qisqa-qisqa 1 minutlik, 2 minutlik video qilib, mana bu yerda rastamoshka ochilibdi, manoncha bo'libdi, mana Koreya bilan shartnoma bo'libdi. U yolg'on ma'lumotlarga ishonmanglar. Juda ko'payib ketdi promotor yig'ish uchun shunaqa ma'lumotni beradi qollar. O'shaning uchun hurmatli obunachilar, meni obunachilarim uchun tegishli bu gap shaxsan o'zimning fikrim. Shoshilmanglar, kutinglar. Rastamoshka hali to'liq ochilgani yo'q. Faqatgina elektromobillarga i Euro 5 standartiga to'g'ri keladigan passajirni, passajirni degandan keyin odam tashiydigan bilasizlar. Kia Carnival, Kia Sedano, undan tashqari Hyundai Stratus va hokazo. Sprinter avtomobillari
Shunaqa avtomobillar bor, Yevropadan kirib kelyapturganlar. Mana hozir juda ham ko'p yangicha turdagi avtomobillar kirib kelyapti. Xullas shunaqa avtomobillarga, rastamoshga. Shoshilmanglar. Xo'p, yana bir narsa aytib o'tib ketaman. Furolarga masalan qancha aka nech pulga tushadi rastamoshkasidan olmasa, gideti 10 bo'lsa 5.5 ming atrofida rastamoshka endi to'lov bor. Ya'ni 5.5 ming, 6 ming atrofida ya'ni hisoblab berishgan menga. Şuna atrofida rastamoshka to'lashingiz mumkin. Olib keladigan insonlar bor, albatta bu haqida video qilganmiz, ma'lumot berganmiz. Nomerlari bor, shular orqali qo'ng'iroq qilib gaplashishlaring ham mumkin. 1 yilga variant furolar bor, bular haqida ham video qilganman. Ya'ni yaqinda Navoiyga borib video qilib kelganman. Videoni ko'rgan bo'lsalaring albatta. Xudo xohlasa, ya'ni elektromobil kirib kelayotgan elektromobillar haqida ham ma'lumot beramiz. Ya'ni gruzovoy elektromobillar, masalan, Hyundai Porter avtomobilini elektromobillari ham kirib kelyapti. Kia Bongo avtomobilini elektromobillari ham kirib kelyapti. Bular haqida ham sizlarga albatta to'liqroq ma'lumot berib o'tkazamiz. Sizlarga qiziq bo'lsa albatta. Undan tashqari, hozirgi savol bo'yicha aytaman, ya'ni ikkinchi savolimiz, nimaga Labo avtomobili o'zi kichkina Hyundai Porterdan yuk tikkan oladi, lekin narxi arzon, lekin Labo o'zi kichkina bo'lib turib, 1 tonna yuk olgani bilan narxi qimmat degan savollar bo'lyapti. Sababini albatta aytib o'tib ketaman, hurmatli obunachilar. Sababi Hyundai Porter avtomobili masalan yili eski. Shuni hisobiga uju yili eski bo'lgandan keyin rasxodga kirgan bo'ladi, albatta u avtomobil sotilayotgan bo'ladi. Rasxodga kirgandan keyin sotiladi 100%. Hammasi ham biz endi shunaqaroq. Buning uchun endi hozir 8000, 9000, 7000, 7.5000 dollarga Labolar sotilyapti, O'zbekiston Labosi. Bular yap yangi bo'lgani uchun qimmat. Lekin hamma narsani ham yangisi qimmat. Lekin yangisini tavsiya qilaman men. Hech qachon robotchi mashinani tavsiya qilmayman. Ertaga mashinani olsangiz u yoki nima qiladigan bo'lsangiz u, ya'ni buzilib qolaversa nima bo'ladi? Cho'ntakka ziyon bo'ladi shu. Olgan odam qarg'aydi xolos. O'shaning uchun yangi narsa olganlaring yaxshi. Eng kamida 10 da tepasidan olsangiz, eng kamida 2010-yil tepasidan olsangiz, albatta mashinalar yaxshi bo'ladi. Ya'ni unchalik ezilmagan bo'ladi. Endi holatiga qaraladi albatta. Hozirgi momentda Hyundai Porter avtomobillari Farg'ona viloyatida juda ko'p chiqyapti. Farg'onada Namanganda ham bor, tanlab olishlaring mumkin. Nomerlari bor, Kia Carnival so'raganlarga, Kia Bongo so'raganlarga, Hyundai Porter so'raganlarga, xullas hammasidan topsak bo'ladi. Shunaqa savollar. Undan tashqari aka, Kia Bongo bilan Hyundai Porterda farqi, bu haqida video juda ko'p chiqarganman, lekin baribir so'rashadi. Hyundai Porter avtomobili yaxshimi Kia Bongo? Men uchun Kia Bongo avtomobili zo'r. Motor jihatidan, uzunligi, yuk olish jihatidan Kia Bongo avtomobili juda zo'r. Hyundai Porter avtomobillari zo'r. Hyundai Porter zo'r taraflari, zapchasi arzonroq. Motori masalan, zavodskoy motor 26 tali motor bo'ladi. Kia Bongo'niki zavodskoy motori, ya'ni 138 tali bo'ladi. 2012 dan yuqorisi 33 tali motorda chiqadi. Hyundai Porter degan shu 12 dan tepasi 33 tali motorda chiqadi. Zavodskoy propalisi bo'ladi metani, ya'ni zavodskoy propan i metan ham qo'shib olyapti Kia Bongo avtomobillarga, lekin Hyundai Porter avtomobilida zavodskoy propalisi bo'lmaydi. Ko'pchilik Starex motor qo'shib oladi. Starex motorlari ham o'rtoqlar 2 xil variantda bo'ladi. Shuni yaxshilab bo'ling, 2 xil. Starex motorda metanga propanga yuridiqoni bo'ladi i metanga benzinga yuridiqoni bo'ladi. Metanga benzinga yuridiqoni ozgina qimmatroq bo'ladi. Lekin narx qancha deyishlaring mumkin? 900 dollardan ketadi metanga propan yuridiqoni, metanga benzin yuridiqoni 1.5 ming dollar atrofida, shunaqa atrofida razinsa qilaveradi. Starex motor izlab yurganlar bo'lsa, shunaqasidan qo'ydiraman deganlar bo'lsa, albatta tanishlarimiz bor, akalarimiz bor, sizlarga to'liqroq ya'ni o'z tushunchasini aytib o'tadi. Ko'pchilik Qirg'izistonni obitamiz, nech pul bo'ladi, unaqa bo'ladi deganlar bor. Mana sizlarga undan tayyorlari bor. O'zlaring kelib ko'rib tanlab olishlaring mumkin. Mashina olaman desalaring, mashinalari ham bor. Bir qancha. Xohlaganlaring tanlab olishlaring mumkin. O'shaning uchun aytaman, hurmatli obunachilar, shoshilmanglar, aloqaga chiqinglar. Albatta, o'z fikrimizni, bilgan ma'lumotlarimizni sizlarga beramiz. Ko'pchilik mendan so'ramasdan yoki ma'lumot olmasdan keladi, kim meni ko'rib, aka, metta ko'p deydingiz-u, nimaga bozordan, bunaqa yo'q deydi.
sizlatgan mashinalar, chunki har doim har xil bozor bo'ladi. Har doim bir xil bozor bo'lmaydi. Masalan, o'tgan bozor narxi baland bo'lgan, bu bozor ham baland bo'ldi. Undan oldingi bozor narxlar ancha past bo'ldi. Lekin mashina hali sotilgani yo'q. Birinta mashina ham sotilganini ko'rmadim. Lekin bitta changa avtomobil sotildi 2014-yil, 2 eshikli, bitta metani bor. 69 talik ot kuchiga ega, o'sha avtomobilimiz 6,5 ming dollarga bugun sotildi. Naqd pulga sotildi. Lekin boshqa avtomobilni hali ko'rganim yo'q. Lekin hurmatli obunachilar, bugun Qo'qon mashina bozoridan juda ham udar mashinalar tushimga qilganman. Albatta qo'llab-quvvatlab, like bosib, Telegram, WhatsApp, Imo kanallarga podlissa qilasizlar degan umiddaman. Videomiz zibir video bo'ldi. Bu degani zo'r video bo'ldi. Sizlar so'ragan Kia Carnival avtomobilidan alohida bir qism tushimga qildim. Mercedes Vito'lardan alohida, Largus'lardan syomka qildim. Isuzu avtomobillari, Samosvollardan syomka qildim. Undan tashqari Hyundai Porter, Kia Bongo avtomobilidan syomka qildim. Sprinter avtomobilidan bir qism syomka qildim. Mana ko'ryapsizlar, Labo va Changan avtomobilidan bir qism qilib syomka qildim. Albatta sizlarga yoqadi degan umiddaman. Qanaqa savollaring bo'lsa, qanday ma'lumot kerak bo'lsa, albatta Telegram kanalimga kirib yozing, ya'ni Telegramga Afsona TV deb yozsangiz, Telegram kanalim chiqib keladi. O'sha Telegram kanal orqali bemalol ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Sizlarga albatta shunaqa savollar bo'lsa, savol-javob bo'lsa, albatta to'liqroq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Qaysi vodiyni bozorlari, qaysi kunlari, qaysi bozor bo'ladi degan savollar ham ko'p keladi. Mana oddiy misol, bugun chorshanba, Qo'qon mashina bozori bo'ldi. Qo'qon mashina bozorida qanday mashinalar ko'p chiqadi? Sprinter avtomobillari, Isuzu avtomobillari, Mers avtomobillari, Mercedes Vito avtomobillari juda ko'p chiqadi, hurmatli obunachilar. Bemalol kelib ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, juma kuni, ya'ni uje chorshanbadagi juma kelyapti. Juma kuni, ya'ni Andijon mashina bozori chiqib keladi. Andijon mashina bozorida qaysi avtomobillar ko'p desalaring, Andijon mashina bozorida Kia Carnival avtomobillari ko'p chiqadi. Undan tashqari Labo avtomobillari juda ham ko'p chiqadi. Labolar juda ko'p. Changan, Koreyski Labo, Damas Labo va O'zbekiston Labolari juda ko'p chiqadi. Undan tashqari Changan avtomobillari ham juda ham ko'p chiqadi. Arzon narxda, nisbatan ko'proq arzon. Tanlab olish imkoniyatingiz ko'p bo'ladi. Ya'ni Andijon mashina bozorida. Juma kuni bo'ladi Andijon mashina bozori va Hyundai Porter, Kia Bongo avtomobillari har zamonda bir ko'payib chiqib qoladi. Ya'ni ikki qism qilib bemalol syomka qilsam bo'ladi. Ya'ni 10 tadan bo'lsa ham 20 ta mashina chiqadi. Kia Carnival, Mercedes Vito'lar, Gazel, shunga o'xshagan avtomobillar kam chiqadi. Va yakshanba kuniga to'g'ri kelyapmiz. Yakshanba kuni Farg'ona mashina bozori bo'ladi, Namangan mashina bozori bo'ladi va Andijon mashina bozori bo'ladi. Vodiyni o'zida Farg'ona mashina bozorida Hyundai Porter avtomobili juda ham ko'p chiqadi o'rtoqlar. Juda ko'p chiqadi. Ya'ni bitta chiqqanda 40 ta yoki 50 ta chiqadi. Tanlash imkoniyatingiz juda ko'p bo'ladi, ya'ni tanlab olsangiz bo'ladi. Hozir Hyundai Porterda rasmlashkasi haqida ham ma'lumot beraman sizlarga. Bemalol tinglab turinglar. Bu haqida ham ma'lumot berib o'tamiz. Ko'pchilik Qirg'izistondan obutsak bo'ladimi? Aqdan obutish arzonroq bo'lyapti deganlar uchun bu haqida ma'lumotimiz bor. Bu haqida ham albatta sizlarga savollaringizga javob beramiz. Hyundai Porter avtomobillari juda ko'p chiqadi, ya'ni Farg'ona mashina bozorida Isuzu ham chiqadi, nisbatan Isuzu ham bor, topsak bo'ladi. Va yana qanday avtomobillar? Yana Merslar ham chiqadi, unaqa ko'p chiqmaydi Mers, ya'ni Qo'qon mashina bozorida chiqmaydi. Asosiy Hyundai Porter avtomobili juda ko'p chiqadi. Va Hyundai Stax avtomobillar yoki Mercedes Vito avtomobillari chiqadi. Ikkita avtomobil juda ko'p chiqadi. Ya'ni Qo'qon va Farg'ona mashina bozorida. Xo'p, Andijon mashina bozorini aytib o'tdim. Namangan mashina bozoriga keladigan bo'lsak, Namangan mashina bozorida eng ko'p chiqadigan avtomobil Changan avtomobili bo'ladi. Namangan mashina bozorida. Ya'ni Gurzavoylar haqida ma'lumot beryapman. Va Damas Labolar chiqadi. Ya'ni Labo avtomobillari ham juda ko'p chiqadi. Faqatgina Andijondan keyingi o'rinda turadi. Birinchi o'rinda Andijonda turadi. Xo'p, Farg'ona Namangan mashina bozori yakshanba kuni bo'ladi deb aytdim. Changan avtomobillari juda ko'p chiqadi. Kia Bongo avtomobillari, Hyundai Porter avtomobillari ham chiqadi, lekin ko'p chiqmaydi. Sababi ular hammasi o'zini chegarasiga, ko'chaning bo'yiga qo'yib qo'yadi. O'sha yerdan topib olishingiz mumkin. Tentli deysizmi, bortli deysizmi, xaladenli deysizmi, izotermiz deysizmi, borti yo'q, tekkizidan deysizmi, hammasidan topib berishadi. Serob, xudo xohlasa tanishlar bor, nomerlarni beramiz, tanlab chertib olsangiz bo'ladi. Undan tashqari Zil juda ko'p chiqadi. Zil avtomobili Namanganga ko'p chiqadi. Isuzu ham chiqadi.
Ford ham chiqadi. Ya'ni Ford ham deydi bir 7-8 ta Ford chiqadi. Ya'ni Namangan mashina bozorida Ford izlaydi qollar bo'lsa. Bu haqida ham ma'lumot bor. Va so'ngisi Isuzu avtomobillari ham chiqadi. Bemalol ko'rib tanlab olishlaring mumkin. Xo'p, yakshanba kuni yana Sergeli mashina bozori bo'ladi. Ya'ni Toshkentda Sergeli mashina bozori bo'ladi. Endi eng ko'p chiqadigan o'rtoqlar ya'ni eng ko'pi Gazel avtomobillari juda ham ko'p chiqadi va Kia Carnival, Hyundai Starex avtomobillari chiqadi. Hyundai Starex, Mercedes Vito bo'lib, ikki bo'lib, eng ko'pi Kia Carnival va Gazel avtomobillari juda ham ko'p chiqadi. Changanglar ham bor. Changanglar ham ko'p chiqadi. Hamma sredni chiqadi, nisbatan ko'p. Endi yana Rostomoshkaga qaytamiz. Sizlarga aytib o'taman, ya'ni chet davlatdan qanday qilib Hyundai Porter avtomobillarini baqa, ya'ni O'zbekistonga olib o'tsak bo'ladi. Va arzon bo'ladimi aka? Masalan, yangisini olib o'tsak, O'zbekistonga olib o'tadigan bo'lsak, o'sha 15% to'laymizmi? Yo'q. Umuman dizelli, dizelli deyilmagan. Faqatgina elektromobil, faqatgina 25 tonnadan ortiq bo'lgan avtomobillari va Euro 5 standartiga to'g'ri keladigan passajirli avtomobillar va Euro 5 standartiga to'g'ri keladigan nima desam bo'ladi? Euro 6 standarti, Euro 5, Euro 6 chiqarilgan muddatdan 7 yildan oshmagan bo'lgan fur avtomobillarga deb ochilgan. Shularni o'ziga, hurmatli obunachilar. O'shaning uchun bir donadan like bosib qo'yamiz. Qirg'izistonni obitasmi, Qozog'istonni obitasmi, Turkmanistonni obitasmi, qayerdan obitsangiz ham baribir rasmiyatga to'lanadi. Ya'ni davlat boji bor. O'shaning uchun maslahat qilib, bemalol kelib ko'rishlaring mumkin. Rostomoshka haqida ma'lumot oldilaring deb o'ylayman. Lekin spes texnikalariga Rostomoshka 15% yangilariga bilasizlar, spes texnikalar hozir momentda rivojlanib turgan, jadal rivojlanib turgan. Chunki qishloq xo'jaligini rivojlantirish uchun kerak bo'ladigan avtomobillar ular. Ya'ni traktor, ekskavator, undan tashqari kombayn, press chiqaradigan, xullas shunaqa avtomobillar hammasi. Kimga qiziq bo'lsa, albatta bir donadan like bosib, Telegram WhatsApp imkonlariga bir donadan padli saqib qo'ysalaring, o'z fikrlaringizni kommentariyaga chiroyli qilib qoldirsalaring, xudo xohlasa xursand bo'lamiz. Shunaqa videolarda bilmaydigan savollaringiz bo'lib qolsa, yordam bo'lib qolsa bizdan, albatta sizlarga to'liq xudo xohlasa qo'limdan kelganicha yordam qilaman hammalaringga. Hammalaringga rahmat. Xudo xohlasa tez orada 100 000 ta bo'lamiz. Knopka keladi. Yaxshi bo'ladi. Poddeshka qilib qo'ysalaring bo'ldi. Yangi videolar mendan. Toshkentga xudo xohlasa tez orada yaqin kunlarda boraman, yangi video qilaman degan umiddaman. Hammaga omad, sog' bo'linglar o'rtoqlar. Kamchiliklar bo'lsa, albatta oldindan uzr so'rayman. Hammaga omad, sog' bo'linglar. Poddeshkada bo'lamiz bir-birimizda. Albatta sizlar qachonki meni poddeshka qilsalaring, like bosib, like ko'paytirsalaring, masalan, oddiy misol 20 mingta, 30 mingta prosmotr bo'lib ketadi. Men hayronmanda, o'shanda bir donadan like bosilmaydi-da. O'sha like qanaqa bo'ladi? Like mana bunday bo'ladi. Tepaga qaragan bo'ladi. Mana bunday bo'lib turadi. Ana shu like bo'ladi. Bitta yozib qo'ysangiz, like bosiladi. Bunday bo'ladigan bo'lsa, u dislike bo'ladi. Meni fikrim umuman yoqmaydi, sizga qiziq emas, bir tili foydasi yo'q. Shunaqa narsa bo'ladi. Endi o'zimni qo'limdan kelgancha bilim boricha sizlarga berdim, eshitgan xabarlarimni hammasini berdim deb o'ylayman. Hammalaringga omad bo'lmasa, yana tez orada sizlar bilan YouTube tarmog'ida ko'rishamiz deb o'ylayman. Xudo xolasi zo'r videolar bo'ldi. Sog' bo'linglar.